Bugun men sizga juda muhim mavzuni tushuntirib beraman. Chiroqqa yangi hisoblar, suvga yangi tariflar va pensiya oshirilishi. Bu ma'lumot har bir xonadon, har bir pensioner, har bir ijarada yashayotgan oila va kommunal to'lovlarni o'z vaqtida qilishga harakat qilayotgan oddiy odamlar uchun juda zarur. Chunki birgina tarif o'zgarishi oy oxiridagi xarajatni sezilarli oshirishi mumkin. Pensiya oshirilishi esa kimning qo'liga qancha pul tegishini to'g'ri tushunishni talab qiladi. Men bu masalani oddiy tilda, raqamlar bilan, hayotiy misollar bilan tushuntiraman. Videoni oxirigacha ko'ring. Chunki ko'pchilik aynan mayda ko'ringan joylarda xato qiladi. Hisoblagich ko'rsatkichini vaqtida bermaydi. Eski qarzni yangi tarif bilan aralashtirib yuboradi yoki pensiya oshgan bo'lsa ham nima uchun qo'liga kutilgandan kamroq pul tushganini tushunmay qoladi. Kanalga hoziroq obuna bo'ling, videoga like bosing, chunki bunday yangiliklar har bir oilaning cho'ntagiga bevosita ta'sir qiladi. Avval kommunal to'lovlar qanday bo'lganini eslab olaylik. Ko'p xonadonlarda chiroq va suv bo'yicha xarajatlar oy davomida ishlatilgan miqdorga qarab hisoblanardi. Elektr energiyasida kilovat-soat, suvda esa kub metr asosiy o'lchov hisoblanadi. Oddiy qilib aytganda, qancha ishlatsangiz shuncha to'laysiz. Lekin amalda hamma narsa shunchalik sodda emas. Hisoblagich ishlamay qolsa, ko'rsatkich vaqtida kiritilmasa, oldingi oy qarzi qolsa yoki tarif o'zgargan sana bilan iste'mol davri to'g'ri ajratilmasa, hisobda chalkashlik paydo bo'ladi. Endi o'zgarish nimada? Asosiy o'zgarish shundaki, kommunal xizmatlar bo'yicha yangi hisob-kitob tartibi va yangi tariflar kiritilganda odamlar avvalgidek taxmin bilan emas, aniq raqam bilan ish ko'rish kerak bo'ladi. Masalan, siz bir oyda 200 kilovat elektr ishlatgan bo'lsangiz, tarif oshgandan keyin o'sha 200 kilovatning narxi avvalgidan boshqacha chiqadi. Suv bo'yicha ham xuddi shunday. Bir oila oyiga 8 kub metr suv ishlatsa, yangi tarifda bu summa avvalgi to'lovdan yuqori bo'lishi mumkin. Bu yerda eng muhim savol, yangi tarif qachondan amal qiladi va eski qarz qanday hisoblanadi? Agar tarif oyning o'rtasidan o'zgargan bo'lsa, normal holatda o'sha sanagacha bo'lgan iste'mol eski tarifda. Undan keyingi iste'mol yangi tarifda hisoblanishi kerak. Lekin buning uchun hisoblagich ko'rsatkichi o'z vaqtida qayd etilishi juda muhim. Men doim aytaman, kommunal to'lovda eng katta himoya bu sizning hujjatingiz, cheklaringiz va hisoblagich ko'rsatkichlaringizdir. Endi chiroq bo'yicha vaziyatni batafsil ko'rib chiqamiz. Elektr energiyasi narxi oshganda odamlar ko'pincha faqat bitta savol beradi. Endi qancha to'layman? Bunga javob berish uchun avvalo sizning oylik iste'molingizni bilish kerak. Masalan, 2 kishilik oila kichik xonadonda yashasa, oyga 120 yoki 130 kilovat ishlatishi mumkin. Agar uyda muzlatkich, televizor, kir yuvish mashinasi, konditsioner, elektr plita bo'lsa, bu raqam 2000 yoki 3000 kilovatga chiqishi mumkin. Qish oylarida elektr iskich ishlatilsa, iste'mol 500 kilovatdan ham oshib ketadi. Masalan, avval 1 kilovat uchun shartli ravishda 300 so'm to'langan bo'lsa, 200 kilovat iste'mol qilgan oila 6000 so'm to'lardi. Agar tarif 400 so'mga chiqsa, o'sha 200 kilovat endi 9000 so'm bo'ladi. Farq 30000 so'm. Kimdir aytishi mumkin, 3000 juda katta pul emas. Lekin bir oyda chiroq 3000 ga, suv 20000 ga, gaz yoki boshqa xizmatlar yana oshsa, umumiy oilaviy budjetda 1000 so'm, 2000 so'm farq paydo bo'ladi. Ayniqsa, daromadi qat'iy bo'lgan pensionerlar va ko'p bolali oilalarda bu juda seziladi. Yana bir misol. 4 kishilik oila yoz oyida konditsioner ishlatadi. Muzlatkich doim yoniq, televizor kechqurun 4 soat ishlaydi. Kir yuvish mashinasi haftasiga 3 marta ishlatiladi. Ular oyga 320 kilovat ishlatdi deylik. Eski tarifda bu 6000 so'm bo'lgan bo'lsa, yangi tarifda 4000 so'm bo'lishi mumkin. Demak, faqat elektr uchun farq 8000 so'm. Agar ular hisoblagich ko'rsatkichini vaqtida bermagan bo'lsa, tizim o'rtacha hisoblab yuborishi yoki keyingi oyda katta summa chiqarishi mumkin. Shunda odam men buncha ishlatmaganman deb hayron qoladi. Aslida muammo ko'pincha iste'molda emas, vaqtida qayd etilmagan ko'rsatkichda bo'ladi. Suv tariflari bo'yicha ham shunga o'xshash holat bor. Suvda asosiy masala faqat ichimlik suvi emas, kanalizatsiya xizmati ham bo'lishi mumkin. Ba'zi joylarda suv alohida, o'quva suv alohida hisoblanadi. Masalan, bir oilada hisoblagich bor va oyiga 10 kub metr suv ishlatiladi. Agar ilk kub metr suv narxi oshsa, ularning oylik to'lovi ham oshadi. Lekin hisoblagich bo'lmasa, ayrim hududlarda odam boshiga
normativ asosda hisoblanadi. Bu esa ayrim oilalar uchun foydali, ayrimlari uchun zararli bo'lishi mumkin. Masalan, yolg'iz yashaydigan pensionerning uyida hisoblagich bo'lmasa, unga normativ bo'yicha hisob chiqishi mumkin. U aslida oyiga 2 yoki 3 kub metr suv ishlatadi, lekin normativ 5 yoki 6 kub metr deb hisoblanishi ehtimoli bor. Natijada u ishlatmagan suv uchun ham to'layotgandek bo'ladi. Aksincha, katta oila bo'lsa, hisoblagich o'rnatilganda real iste'mol ko'proq chiqishi mumkin. Shuning uchun men har bir xonadonga birinchi navbatda o'z iste'molini kuzatishni maslahat beraman. Hisoblagich bor yoki yo'q. Oy boshida va oy oxirida ko'rsatkich qancha, qaysi xizmat uchun qancha summa yozilyapti. Pensiya oshirilishi masalasiga kelsak, bu yerda ham odamlar aniq tushunishi kerak bo'lgan nuqtalar bor. Pensiya oshdi degani hammaning qo'liga bir xil miqdorda pul qo'shiladi degani emas. Kimning pensiyasi minimal miqdorga bog'langan, kimning pensiyasi ish staji va avvalgi ish haqi asosida hisoblangan, kimda ustama bor, kimda qarzdorlik yoki ushlab qolish bor. Bularning hammasi yakuniy summaga ta'sir qiladi. Masalan, bir pensioner avval 900 ming so'm olgan bo'lsa, oshirgandan keyin 1 million so'm atrofida olishi mumkin. Boshqa pensioner avval 1 million 700 ming olgan bo'lsa, undagi oshish summasi boshqacha chiqadi. Ko'pchilik falon foizga oshdi, demak menga ham aynan shuncha qo'shiladi deb o'ylaydi. Lekin pensiya tizimida bazaviy miqdorlar: minimal pensiya, yoshga doir pensiya, nogironlik pensiyasi, boquvchisini yo'qotganlik pensiyasi kabi turli toifalar bor. Har bir toifada hisoblash mexanizmi farq qiladi. Agar siz pensioner bo'lsangiz yoki oilangizda pensioner bo'lsa, men bir narsani alohida ta'kidlayman. Faqat qo'shnining aytganiga qarab xulosa qilmang. Har bir odamning pensiya ishi alohida. Kimlar ko'proq e'tiborli bo'lishi kerak? Birinchi navbatda yolg'iz pensionerlar. Chunki kommunal to'lov oshsa, ularning daromadi cheklangan bo'ladi. Ikkinchi guruh hisoblagichi nosoz yoki umuman hisoblagichi yo'q xonadonlar. Uchinchi guruh ijarada yashayotganlar. Chunki ijara uyida kim to'laydi? Qarz kimning nomida? Hisoblagich ko'rsatkichini kim beradi? Bular oldindan kelishib olinmasa, oy oxirida kelishmovchilik chiqadi. To'rtinchi guruh ko'p texnika ishlatadigan oilalar. Konditsioner, elektr isitgich, elektr plita, suv nasosi ishlatsa, yangi tarif ularga kuchliroq ta'sir qiladi. Kimlar vahima qilmasligi kerak? Agar siz hisoblagich ko'rsatkichini muntazam yozib borsangiz, to'lovlarni vaqtida qilsangiz, cheklarni saqlasangiz va iste'mol miqdoringizni bilsangiz, sizda nazorat bor. Tarif oshishi yoqimli emas, lekin nazorat bo'lsa, ortiqcha qarz yoki noto'g'ri hisob chiqsa, uni isbotlash imkoningiz bo'ladi. Muammo ko'pincha tarifning o'zidan ham ko'ra odamning o'z hisobini bilmasligidan kelib chiqadi. Endi istisnolar, yashirin nozik joylar va odamlar ko'p adashadigan holatlarni tushuntiraman. Birinchi nozik masala: eski qarz va yangi tarifni aralashtirmaslik. Agar sizda avvaldan 1 ming so'm qarz bo'lsa, yangi oyda yana 9 ming so'm to'lov chiqsa, ilovada yoki kvittansiyada umumiy binjaqbon ming ko'rinishi mumkin. Odam esa tarif oshib, birdan bittaqadon ming bo'lib ketibdi deb o'ylaydi. Aslida bu yerda ikki narsa bor: eski qarz va yangi iste'mol. Shuning uchun har doim qarz qismi va joriy oy to'lovi alohida ko'rilishi kerak. Ikkinchi nozik masala: hisoblagich ko'rsatkichini to'g'ri kiritilishi. Masalan, hisoblagichda 1208 ko'rsatkich turibdi, siz adashib 1208 mehr deb kiritdingiz. Tizim sizdan 2 kilovat ko'proq ishlatgandek hisoblab qo'yishi mumkin. Keyin buni tuzatish uchun murojaat qilishga to'g'ri keladi. Shuning uchun ko'rsatkich kiritishda suratga olib qo'yish, sana bilan saqlash juda foydali. Men o'zim har oy bir xil kunda hisoblagichlarni rasmga olishni tavsiya qilaman. Masalan, har oyning 25 kuni chiroq, suv, gaz ko'rsatkichlarini suratga olib qo'ying. Bu keyinchalik eng kuchli dalil bo'ladi. Uchinchi nozik masala hisoblagich nosozligi. Agar hisoblagich aylanmayotgan bo'lsa, ko'rsatkich saqrab ketayotgan bo'lsa, plombasi shikastlangan bo'lsa, bu juda jiddiy masala. Mayli keyin ko'raman deb yurish mumkin emas. Chunki keyin sizga normativ bo'yicha yoki tekshiruv dalolatnomasi asosida katta summa yozilishi mumkin. Agar nosozlikni o'zingiz ko'rsangiz, darhol xizmat ko'rsatuvchi tashkilotga murojaat qiling. Ariza qoldiring va arizangiz qabul qilinganini tasdiqlovchi raqam yoki hujjat oling. Og'zaki gap bilan cheklanib qolmang. To'rtinchi nozik masala imtiyozlar. Ayrim toifadagi fuqarolarda kommunal xizmatlar bo'yicha imtiyoz yoki kompensatsiya bo'lishi mumkin. Lekin imtiyoz avtomatik qo'llanadimi yoki alohida murojaat qilish kerakmi? Buni aniqlash zarur. Masalan, pensioner nogironligi bo'lgan shaxs
kam ta'minlangan oila yoki ijtimoiy reyestrga kiritilgan oila ayrim yordam turlaridan foydalanishi mumkin. Lekin men pensionerman, demak hammasi avtomatik bo'ladi deb o'ylash xato. Har bir yordam turining o'z tartibi, hujjati va muddatlari bor. 5-chi nozik masala ijaradagi uylar. Ijara uyda eng ko'p muammo kommunal qarz bo'yicha chiqadi. Ijarachi ketgandan keyin qarz qoladi, uy egasi esa sen ishlatgansan deydi. Ijarachi esa men kelganimda ham qarz bor edi deydi. Bunday muammo bo'lmasligi uchun ijara boshlanganda hisoblagich ko'rsatkichlari yozib olinishi kerak. Masalan, chiroq 1500 kilovat, suv 390 kub metr deb yoziladi. Ikkala tomon imzo qo'yadi. Ijara tugaganda yana ko'rsatkich olinadi. Ana shunda kim qancha ishlatgani aniq bo'ladi. 6-chi nozik masala pensiya oshganda bank kartasiga tushgan summa. Ba'zi pensionerlar yangilikda oshdi deyildi, lekin kartamga kam tushdi deydi. Buning sababi bir nechta bo'lishi mumkin. Birinchisi, oshirilgan miqdor keyingi oydan to'liq ko'rinadi. Ikkinchisi, ayrim ushlab qolishlar bo'lishi mumkin. Kredit, aliment, sud qarori, ortiqcha to'langan mablag'ni qaytarish kabi holatlar. Uchinchisi, pensionerning pensiya turi bo'yicha oshish mexanizmi boshqacha bo'lishi mumkin. Shuning uchun bunday vaziyatda taxmin qilish emas, pensiya jamg'armasi bo'limidan aniq hisob-kitobni so'rash kerak. 7-chi nozik masala. Rasmiy manbani tekshirish. Kommunal tariflar va pensiya miqdorlari bo'yicha eng to'g'ri ma'lumot rasmiy qarorlar mahalliy hokimlik, kommunal korxona, pensiya jamg'armasi va davlat xizmatlari orqali olinadi. Ijtimoiy tarmoqlardagi xabarlar foydali bo'lishi mumkin, lekin ular har doim ham to'liq bo'lmaydi. Ayniqsa, bir viloyatdagi suv tarifi bilan boshqa viloyatdagi tarif bir xil bo'lmasligi mumkin. Shuning uchun men tomoshabinlarga doim aytaman. O'z hududingiz bo'yicha aniq tarifni tekshiring. Endi nima qilish kerak? Aniq qadamlarni aytaman. Birinchi qadam bugunoq chiroq va suv hisoblagichingizni tekshiring. Ko'rsatkichni yozib oling, telefoningizga rasmga oling, sana bilan saqlang. Agar oilada bir nechta odam to'lov qilsa, bitta daftar yoki telefon papkasida hamma ma'lumotni jamlang. Bu oddiy ish. Lekin keyinchalik sizni katta chalkashlikdan saqlaydi. Ikkinchi qadam, oxirgi 3 oylik to'lovlaringizni solishtiring. Masalan, o'tgan oy chiroq uchun 7 ming, undan oldingi oy 65 ming, bu oy 1 million ming chiqqan bo'lsa, darhol sababini izlang. Iste'mol oshdimi, tarif o'zgardimi, eski qarz qo'shildimi, hisoblagich ko'rsatkichi noto'g'ri kiritildimi? Har bir summa ortida sabab bo'lishi kerak. Sababsiz katta farq bo'lsa, murojaat qiling. 3-qadam. Qarzingiz bor yo'qligini aniqlang. Ilova, to'lov tizimi, abonent kabineti yoki xizmat ko'rsatuvchi tashkilot orqali qarzni tekshiring. Agar qarz bo'lsa, u qaysi davrdan qolganini so'rang. Umumiy qarz degan javob bilan cheklanib qolmang. Sizga davrlar bo'yicha hisob kerak. Qaysi oy qancha iste'mol, qaysi tarif qancha to'lov qilingan, qancha qolgan. 4-qadam, hisobda xatolik bo'lsa, yozma murojaat qiling. Murojaatda familiya, ism, manzil, abonent raqami, telefon raqami, muammo mazmuni yoziladi. Masalan, falon sanada hisoblagich ko'rsatkichi noto'g'ri kiritilgan, real ko'rsatkich suratda ilova qilinmoqda, qayta hisob-kitob qilib berishingizni so'rayman deb yozish mumkin. Ilova sifatida hisoblagich rasmi, to'lov cheki, eski kvitansiya, shaxsni tasdiqlovchi hujjat nusxasi kerak bo'lishi mumkin. 5-qadam, pensiya bo'yicha aniq hisob-kitobni tekshiring. Agar pensiyangiz oshganidan keyin qancha bo'lishini bilmoqchi bo'lsangiz, pensiya jamg'armasining tuman yoki shahar bo'limiga murojaat qiling yoki mavjud elektron xizmatlar orqali ma'lumot oling. O'zingiz bilan pasport yoki ID karta, pensiya guvohnomasi, bank kartasi ma'lumotlari va kerak bo'lsa, avvalgi to'lovlar bo'yicha ma'lumotni olib boring. Savolni aniq qo'ying. Mening pensiyam qaysi asosda hisoblangan, oshirilgandan keyingi summa qancha? Ushlab qolishlar bormi? 6-qadam, xarajatni kamaytirish choralarini ko'ring. Elektrda eng ko'p energiya yutadigan jihozlar bu isitgich, konditsioner, eski muzlatgich, elektr plita va suv isitgichdir. Agar uyda eski lampalar bo'lsa, ularni tejamkor lampalarga almashtiring. Konditsionerni juda past darajaga qo'ymang. Eshik derazani ochiq qoldirmang. Kir yuvish mashinasini yarim bo'sh holatda qayta ishlatish o'rniga to'liq yuklama bilan ishlating. Suvda esa oqib turgan kran, nosoz bachoq, keraksiz ochiq qolgan jo'mrak oy oxirida katta farq beradi. Bir tomchi suv arzimas ko'rinadi, lekin kunlab oqsa bir necha kub metrga aylanishi mumkin. 7-qadam. Oilaviy budjetda yangi tariflarni hisobga oling. Masalan, oldin kommunal xizmatlarga oyga 300 ming so'm ajratgan bo'lsangiz,
Endi 360 ming yoki 220 ming kerak bo'lishi mumkin. Buni oldindan bilish muhim. Chunki kommunal to'lov kechiksa, qarz yig'iladi. Qarz yig'ilsa, keyingi oy to'lash yanada qiyinlashadi. Men tavsiya qilaman, pensiya yoki maosh tushgan kuni birinchi navbatda majburiy to'lovlarni ajrating. Qolgan pul bilan xarajat qilish osonroq bo'ladi. 8-qadam mahalla va ijtimoiy yordam imkoniyatlarini tekshiring. Agar oilaning daromadi past bo'lsa, pensioner yolg'iz yashasa, nogironligi bo'lgan shaxs bo'lsa, mahalla orqali mavjud yordam dasturlari haqida so'rash kerak. Bunda ariza, pasport, oila tarkibi, daromadlar haqida ma'lumot, kommunal to'lovlar bo'yicha hujjatlar so'ralishi mumkin. Har bir hududda tartib biroz farq qilishi mumkin. Shuning uchun o'z mahallangizdan aniq ro'yxatni oling. Bugungi mavzuda eng asosiy fikr shuki, chiroq va suv tariflari o'zgarsa, har bir xonadon o'z iste'molini nazorat qilishi kerak. Hisoblagich ko'rsatkichini vaqtida yozib borish. Cheklarni saqlash, eski qarz va yangi to'lovni ajratib ko'rish, xatolik bo'lsa yozma murojaat qilish juda muhim. Pensiya oshirilishi esa yaxshi yangilik, lekin har bir pensionerda yakuniy summa alohida hisoblanadi. Shuning uchun aniq javobni faqat shaxsiy pensiya hisobingiz bo'yicha olish mumkin. Men sizdan bir narsani so'rayman. Hozir izohlarda yozing. Sizning hududingizda chiroq va suv to'lovlari qancha chiqyapti? Pensiya oshishi oilangizga qanday ta'sir qildi? Boshqa odamlar ham sizning tajribangizdan foyda oladi. Videoga like bosing, kanalga obuna bo'ling va yaqinlaringizga ham yuboring, chunki bu ma'lumot har bir xonadon uchun kerak.